Hurmatli teletomoshabinlar, siz Omon Omon dasturini tomosha qilyapsiz. Studiyamiz mehmoni umumiy amaliyot shifokori Dilshod aka Tursunov. Assalomu alaykum. Mehmonimiz azizlar siz uchun juda ham kerakli ma'lumotlarni yetkazib beradilar. Bu suhbat qiziq bo'ladi. Demak, mehmonimizni qarshi olamiz. Malakali shifokor, terapevt Dilshod Tursunovni taklif qilganmiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugun sahifamiz mehmoni shifokor terapevt Dilshod Tursunov. Marhamat, kutib olamiz. Bemorlarimizga, tomoshabinlarimizga men murojaat qilmoqchi edim. Agar qorin sohasida qandaydir muammo sezilsa, imkon darajada tezroq mutaxassisga murojaat qilishlik kerak. Buni uy holatida diagnoz qo'yib, ya'ni tashxislab, uni davolashga harakat qilgan ma'qul. Aslida inson tanasida aylanadigan asosiy suyuqliklardan ikkita ko'rinishi bor. Bittasi qon aylanish tizimi bo'lsa, ikkinchisi limfa aylanish tizimi. Malakali shifokor Dilshod Tursunovni taklif etganmiz. Lekin agar chaqaloq bolalarda bo'ladigan bo'lsa, qariyalarda bo'ladigan bo'lsa, unda bu odamlarda ba'zi holatlarda ularni shifoxonaga yotqizishga ehtiyoj bo'lishi mumkin. Aslida uy sharoitida davolash bu to'g'ri harakat, lekin biz aniq bilishimiz kerak. Aynan qaysi joygacha biz uy sharoitida davolashimiz mumkin. Bizga yetayotgan, bizni tushuntirayotgan narsalar aynan bironta kasallik tufayli semirish emas. Turmush tarzi, nosog'lom ovqatlanish va boshqa shunga o'xshagan aynan bizani tanlovimiz bilan bog'liq bo'lgan nima? Tana vazni. Antivirus degani nima degan? Antivirusni agar bo'ladigan bo'lsangiz, anti degan so'z, qarshi degan so'zdan olingan. Qarshi degani o'zbek tilida virus degani virusga qarshi degani. Muammo tarafi nima desiz, xalq orasida atiklavir, aksalinivir mas, shunga o'xshagan narsalar yuradi, ishlatishadi antivirus. Muammo nima desiz, muammo gepatitdan virus. Inson immun tanqisligini qo'zg'atadigan ham virus. Koronavirus ham virus, gripp ham virus, adenovirus ham virus, rinovirus ham virus. Endi agar shunaqa deydigan bo'lsangiz, antivirus deganda bizda bitta tabletka bo'lish kerak, hammasini nima qilish kerak? O'ldirish kerak.